Примерно 1 yashar qo'chqorchalar. Ma'mur Aziya. 1 yashar qo'chqorchalar. Qanchalar go'sht qiladi примерно aka? Go'shtni achchiqlach. 35-36 примерно go'shti bor mana. 2000 dan deyapti, savdosi bor. Bozor nechidan? Bozor 1.7 dan qilyapti. Bozor 1700 dan narx qilyapti. 2000 muomila dora, bozor 1700 narx qilyapti. Примерно 35-36 kiloyi go'sht mekon. Qo'zili qo'ylar 2000 dan oldingiz a? 2200, 2200, 2000 dan mana olingan qo'zili qo'ylar. Qo'zilar mana. Qo'chqor qancha bo'ldi? Bu yoqdan ha. Bu qo'chqormi? Buni qancha oldingiz? Buni qancha oldingiz? Bunimi? Ha. 2000, 2200. 2000, 2200 qo'chqorchi? Bizdan emasmi? Ha. Az barabar. 13'dan. 13'danmi? 13'dan to'qlarmi? Qayerda aka? Farxor. Farxorning qo'yimi? Nimalar qanchadan kattalari? 2200dan. 2200 dan kattalari. Bozor nechidan qilyapti? Bozor 18dan. 18dan. To'qlar 11dan qilyapti, ha? Ukamiz keldi mana. Qanday? Güzel. Azizboy bola. Qo'l ko'tarib qo'y. Mana Ilhom aka. Naqshqoro optim savdo shida, hozir savdo shid. 1600 ina. 1600 dan yosh qo'chqorlar hozir ko'tara sotildi mana optim. Hamisha bu oli. 1600 savdo shid. Yosh qo'chqorlar 1,5 ming so'mdan savdosi bor. Bozor 1100-1200 dan narx qilyapti. Katta qo'chqor 4000 deyapti, savdosi bor. Buni qancha qildi aka? 5000 qilyapti. 4 deb tur. 4000 deyapti, bozor 3500-3400 narx qilyapti. Mana bolalikqa 2300 yana savdosi bor. Bozor necha qiladi bilmayman. Katta qo'chqor 4000 deyapti, yana savdosi bor. Bozor 3,5-3300 narx qilyapti. Ikkita 3 bo'ladimi aka? Примерно 80 kilo go'shti bor mana. Bilan akamiz 3,5 yoki 3,5 mezala qilamiz. Примерно 80 kilo go'sht bor. 4000 rubl muomala dora, bozor 33-35 narx qilyapti. Moshin dori yoki? Moshin dori? Qo'chqori yaxshi yoki nimsola примерно 2000 rubl muomala dora, bozor 1700 narx qiladi. Qo'chqorlar mepartama. Mana qo'zili qo'y 1600 deyapti, savdosi bor. Bozor 1300 gacha narx qilyapti. Usfandi ochabacha 1600 muomala dora, bozor 1300 narx qilyapti. Usfandi Suriya. Birinchi bolasimi deyman, ha? Birinchi bo'lmasa to'rtinchi shunday bo'ldi. To'rtinchimi? Ha, 1 yashar qo'chqor. Bozor 1600 qilyapti. 1600 bozor narx qilyapti. Go'shti 30 kilodan baland. Qo'chqor yaksola 1600 narx qilyapsa, go'shti примерно 80 kilo bo'lotar. Va примерно 1 yashar qo'chqorlar 1800 dan, ha? 1800 dan deyapti, savdosi bor. Bozor 1200-1300 narx qilyapti. 1 yashar. 1800 kutsa muomala dora, bozor 1200-1300 narx qilyapti. Qo'chqori 1 sola примерно. Mana qo'chqorlar примерно 1 yashar. 1800 dan deyapti savdosi bor. Bozor bunisini 1650 qildi. 1650 bunisini. Bunisini qancha qilyapti? Buni bir joyda 32 qildi. Ikkovini 32 qilgan 3200. Примерно 30-35 kilogacha go'shti bor примерно. Mana yoshidan o'tgan qo'chqorlar bir qanchadan dedi? Esdan chiqib. Qanchadan dedingiz? 17,5. 17,5 dan bor. 1800 dan qara. Примерно 30 kilodan o'rtada примерно 30 kilo go'sht qiladi. Bular ziyod ham bo'lishi mumkin. 28, 30, 35 gacha go'sht qiladi. Bozor mana 1500 gacha narx qilyapti. Sariq qo'chqorlar. Mana sovliq, semiz sovliq sotilgan varianti 2800 ga hozir savdo bo'lgan. 55 dan 60 kilogacha примерно go'shti bor mana. Bu qo'chqorlar 1700 dan oldim ikkovini. Ana bularni tushirib oldim. 1700 dan oldingiz, ha? Qancha go'sht qiladi примерно bular? Endi kim biladi, 30 shu atrofda-da. 1700 dan olingan qo'chqorlar mana. Примерно 30 kilodan 35 kilogacha go'sht qilishi mumkin. Mana 3 ta qo'chqor 1800 dan bular, ha? Bularni 1800 dan ziyapti 1800 dan. Bozor necha qilyapti bularni? Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 16. Bozor 1600, 1550 narx qilyapti. 3 ta qo'chqor. Ona pulni bermaydimi debachcha? Va chivalang oqta qo'chqor 1600 deyapti, savdosi bor. Bozor 1300, 1350 narx qilyapti. Buni qancha dedingiz? 1200, ha? Necha qildi bozor? Bozor 1000 so'm narx qilyapti. Примерно qancha go'shti bor shuning? Qo'chqorcha 1000 so'm bozor kelsa, o'sha 1300 bozor kelsa. Havo javob qolmasin dedi. Oqta chivalan qo'chqorlar 1600 dan savdosi bor, bozor 1400 dan narx qilgan. Qancha go'sht qiladi примерно? 30 kilo bormi? 25 kilodan ziyodroq go'sht qiladi примерно. Chivalan qo'chqor. Buna sariq to'xlar 1100 dan savdosi bor, bozor 1000 so'mdan 1050 dan narx qilyapti. Ya g'usfandoy dusoq so'riyamash 1100 guftesta muomala dora, bozor 1000 1050 narx qilyapti. Ya g'usfandoy ocha bacha 2500 ish 2400 sham 2500 dan 2600 bozor 23.5 23.5 bozor kirsa har seshanba g'usfandoy ocha bacha. Bolali qo'ylar 2,5 mingdan deyapti savdosi bor, bozor 1300 2350 dan so'rayapti. Ya buzi ocha bacha 1100 guftesta muomala dora, bozor 900 950 to 1000 so'm narx qilyapti. Ya takay kali takay sarka namedonaki takay 1800 da 1800 1800 joy meshidagish 1800 muomala dora. Ish 1200 da 1250. Yo ocha bacha chi? Yo 1000. Ocha bacha 1000 so'm. Chandiya buzg'olu aka? 600 ya bu muomala dora. Bozor chand kad? Bozor 400 no savdo qiladi.